2023 iyul kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. O'z viloyatingizda bir kun oldin yoki bir hafta oldin ob-havo ma'lumotlarini bilishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videosiga bir don like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 20-25 daraja, kunduzi 42-46 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.